Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Biz konkursimizni boshlagan edik, bilsangiz, bizga obuna bo'lgan obunachilarga sovg'a tarqatamiz deb. Hozir ayni damda Bandixondamiz, do'stlar. Soat ko'rib turganingizdek 8 bo'lyapti. 8lar, meni ishim tugagan vaqtda. Qani bo'lsa ketdik, hozir do'konga kiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, yanga, zo'rmisiz? Ismim Sardor. Ishonch savdo markazidan ishlayman o'zim. Blogerman. Instagramda bizni profilga obuna bo'lganmisizlar? Ha, ko'rsatingchi. Xo'p, buni sovg'ani bu yerga qo'yib turamiz. Sovg'alarni. Так. Do'stlar, Sardor Suyunga obuna bo'lgan ekan. Sardor Suyunga obuna bo'lgan ekan. Mana sovg'a sizga. Yanga, ismingiz kim sizda? Qizlarxon yanga. Sovg'a sizga, ishonchli. Xo'p, dugonangiz ham bor ekan, a? Dugonangiz. Assalomu alaykum. Yanga, ismingiz kim edi? Shahzoda. O'sgan akamiz, ha. Bosganman. Shahzoda. Xo'p, Instagram. Hozir kirib ko'ramiz. Tak. Sardor Suyun deb kiritib ko'ramiz. Sardor Suyun. Sardor Suyun. Internet o'chib qolgan ekan, internetni yoqamiz. Xo'p, internetni yoqamiz. Internetingiz nima yonmayapti? Hozir internetni yoqib ko'ramiz. Так. Sardor Suyun, Sardor Suyun. Sardor Suyun. Sardor Suyun. Do'stlar, Sardor Suyunga ham obuna bo'lgan ekan. Yana bitta yangilik, hozir bir mana bu sovg'a sizga. Rahmat. Ismingiz kim edi? Shahzoda opa. Siz ismingiz kim? Qizlarxon. Qizlarxon opa. Hozir ko'ramiz ikkovimizdan telefoningizni olib. Agar biz konkurs boshlaganmiz, men obuna bo'lgan hozir 31 ta obunachiga obuna bo'lgan bo'lsangiz, yana 500 mingdan beraman. Hozir. Do'stlar, obuna bo'lmagan ekan, obuna bo'lib qo'yamiz. Har kuni kechqurun konkurs qilyapman onlayn. Kirib bemalol sovg'a va mana shunday obuna qilib qo'yasiz hozir. Так. Mang obuna bo'lib qo'ying. Siz bering shu telefoningizni. Ismingiz kim edi, yanga? Ha, hammasiga bosib chiqasiz. Qizlarxon. Qizlarxon yanga. Qizlarxon yanga ham agar obuna bo'lgan bo'lsa, hammasiga 500 mingdan Qizlarxon yanga berib yuboramiz. Afsusda bo'lsinki, bitta Bandixon artilga obuna bo'lgan ekan, qolgani obuna bo'lgan ekan. Do'stlar, men obuna bo'lgan barcha obunachilarga obuna bo'ling, menga ham obuna bo'lib qo'ying, do'stlar. Agar menga uchrab qolsangiz, barcha obunachilarga obuna bo'lgan bo'lsangiz, Bandixonda o'sha video qilib yurgan vaqtda 500 ming mana yonimda olib berib o'sha pulda. 500 ming so'm pulda haqqi berib yuboraman. Xuddi mana olgan sovg'alari. Bu shunchaki o'yin emas, do'stlar. Mana obuna bo'lib qo'yasiz. Kirasiz, Sardor Suyun tanlaysiz, 31 ta mana obuna, 30 dan oshiq obunachi bor. 30 dan oshiq obunachi hammasiga bunda obunani bosib qo'yasizlar. Mana bosdim, keyin nima qilay oxirgi? Так. Hozir. Bosib qo'yasizlar. Так, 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 так. Olib keyinchi? Mana bosdim. Hammasiga bosib qo'yibdi. Bugun kechqurun, do'stlar, soat 9:30 unda yana onlayn o'yin qilamiz, do'stlar. Pul yutuqlari va katta kichik sovg'alar bo'ladi. Agar bugun onlaynda 1000 tadan oshiq odam kirsa, xudo xohlasa, bitta Samsung telefonni o'yinga qo'yib yuboramiz. Bizga obuna bo'ling, sizlar bilan Sardor.